Selamun aleyküm. Azaları, kadirli dostlar. Hop, bana bugün bu dağılası Cizzak Kıvayatı, Yalvarı Altı Barı'nı elektrikli motosikillerimizdi. Benzinli motosikillerimiz. Hem de iki ayaklı, cüda kulaylı bir sıfatlı, cüda yaşı boğa motosikillerimizdi. Bir kapar, çüntür bütemiz dostlar. Hop, bana bundan başlayacağım bozak. Motosikilimiz elektrikli olup, bir zaryatkası bilan yürüyüş kuvveti 60-65 kilometre geçe yürüyen dostlar. Garantilerimiz bor, dastavkalarımız içide dostlar. Özbekistan boylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Xo'p, mana qo'shcha dubl kabina so'ragan ekanlar. Kabinalarni chiqib o'tamiz dostlar. Mana ichki tomonlarini bir qaraysizlar. Shu holatda dostlar, ikki kishi olsa bo'ladi mana. Bitta yoniga sherik olasiz, ikkinchisi o'zingizsiz do'stlar. Shu holat ko'rinishlari juda qulayliklari bor do'stlar. Qishga, yozga bemalol orqaga ham yana mana ikkita kishini o'tirgizib ketishlaringiz mumkin. Qolgan narx-navolarni do'stlar telefonda gaplashamiz. Mana qulayliklari issiqlarga, sovuqlarga moslashgan radiolari bor. Yuk tashiydigan bir tonnalik mototsiklimizni bir qator tushuntirib o'tsak. Qaysi biri sizga aka? Mashina taqib beraylikmi? Mototsiklimiz yangicha variantda chiqqan do'stlar. Xo'p, 1500 miya bo'lib, ikkita resorli pruginalar davovga qilingan plus amortizator bor do'stlar. Original motorlardan bosilgan mana bir qator ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, akkumulyatorlari 58 ga 6 bo'ladi do'stlar. 60 voltlik. O'z zaryadchilari radnoy. Xitoyda asl moli do'stlar mana. Bir qator ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, mana telefon qo'yadigan joylari, telefonning tagida telefonda zaryadga qilsangiz bo'ladi do'stlar. Ikkita pultlari, ikkita kalitlari qo'shib beriladi. Yuk ko'tarishi 1 tonna eslatib o'taman do'stlar. Biz kabina so'ragan akalarimizga bir kabinamizni reklama qilib o'tib ketamiz do'stlar. Xo'p. Sifat darajasi o'ta yuqori, sababi belkalarga nagruzka tushirmaydi. Juda yengil, juda sifatli, mana bir qator xunjidan do'stlar. Mana ichkari taraflari. Xo'p, 200 lik motor, radiator, охлаждение, panelni pavishchenie. Bunda ham bir kishiga o'rindiqlarimiz mavjud do'stlar. 50 talik vilka 1.5 tonnagacha yuk ko'taradi. Mana qo'shimcha kolonkalari hammasi joyida, dvorniklari yaxshi ishlaydi do'stlar. Xo'p, bu tomondagi maydacha juda ham qulayliklari arzon. 500 so'mga, 700 so'mga 60 km yuring do'stlar mana. Bir qator ko'rsatib o'tamiz bularni. Qaysi xonasini ochmoqchimizda? Juda ham oxirgi VIP'ga originallardan bor do'stlar mana. Talablarga binoan bayk tuzilishda do'stlar. Ixchamgina ishga, biron bir joylarga borib kelishga moslashtirilganlari bor do'stlar. Mototsikllarimizga viloyatlar bo'yicha xo'p, dillerlarimiz bo'lsa, bemalol ishga taklif qilamiz. Mana bu tomondagi 1 tonnalik yukli mototsikllarimiz bemalol xudo xolasa talab qilaverasizlar do'stlar.